Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunishtirishimiz. Qanamizda diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Xitoydagi odam organi tijorati bargan siri kengaymoqda. Yangi tongliklar televiziyasi to'rining tunugungi xabarda bildirilishicha, Xitoyning odam organi tijorati haqidagi tekshirishlarda yangi natijalar ko'rilgan bo'lib, Qinghai o'lkasidagi aerodromda maxsus ichki a'zolarni to'shish eg'izi ochilgan. Tayvan omma gazeti 23-iyun bu haqda dokument e'lon qilgan bo'lib, Xitoyning Janubiy Osiyo shirkati va Sharqiy Osiyo shirkatining uzundan beri ichki a'zolarni to'shish mulozimati bilan ta'minlab kelayotganligi bildirildi. Angliya Uyg'ur birlashmasi mas'uli tashqi kasalliklar doktori Anvar To'xti Bug'da bu vaqtdagi gumonini bildirib, aerodromda maxsus kirish eg'izi ochilg'udak zodi qanchalik ko'p miqdordagi odam organlari to'shilayotgandi deganlarni bildirdi. Bugungi kun kelganda Sharq Turkiston va Tibet bilan chegaralanadigan Qinghai o'lkasidami maxsus ichki a'zolarni to'shish eg'izi ochilgan bo'lib, tibbiy sohadagi shaxslarning bildirishicha, Xitoydan boshqa hech qanday joyda ichki a'zolarni to'shish uchun aerodromda maxsus kirish eg'izi ochilgan ahvol ko'rilib boqmagan. Oldingi hafta Angliyadagi xalq sudi Xitoyning uzun yillardan beri odam organlarini majburiy elib olish qilmishining davomlashayotganligini, asosliq ziyonkashlikka uchirg'uvchilarning Falun Gomsi muridlari va Uyg'ur musulmonlari ekanligini bildirgan edi. Xitoyning yana 5 shirkati qora tizimlikka kirgizildi. Tirilish pochta gazeti to'rining 25-iyundagi xabarda bildirilishicha, Amerika Xitoyning 5 cho'ng texnik shirkatini qora tizimlikka kirgizgan. Xabarda Amerikaning Huawei'dan keyin yana Xitoyning 5 cho'ng shirkatini qora tizimlikka kirgizganligi, Amerika shirkatlarining Xitoyga tava mazkur 5 shirkatdan mol setib olmoqchi bo'lsa, hukumatning ruxsatini olishi kerakligi bildirildi. Qora tizimlikka kirgizilgan mazkur 5 shirkat Hayguang shirkati, Suguang shirkati, Wuxi Jiangnan kompyuter texnikasi tadqiqot markazi, Chengdu Hayguang mikroelektron texnik shirkati, Chengdu Hayguang to'plashtirilgan Tokyo texnik shirkati qatorliq shirkatlar ekan. Igilnisha Suguang shirkati va Wuxi Jiangnan kompyuter texnika instituti kompyuter texnikasida Xitoydagi oldingi qatordagi texnik shirkatlardan bo'lib, Suguang shirkatining kompyuterlari Xitoy armiyasida ishlatildi ekan. Wuxi Jiangnan tadqiqot markazining Xitoyning bosh shtab boshlig'i bilan aloqasi bor ekan. Amerika Xitoyning 3 cho'ng bankasini ogohlantirdi. Washington Post gazetining bugungi xabarida ma'lum bo'lishicha, Amerika hukumati Xitoyning 3 cho'ng bankasining amaldorlarini chaqirtib, Shimoliy Koreyaga qo'yilgan embargoga amal qilmaganligi haqida ogohlantirdi. Xabarda Amerika hukumatining Xitoy Savdo-sanoat bankasi, Qatnash bankasi va Pudong taraqqiyot bankasi qatorliq 3 bankining mas'ul xodimlarini chaqirtib, Shimoliy Koreyaga qo'yilgan embargoga pisand qilmay, ular bilan pul muomala aloqasi qilganligi, qo'yilgan cheklimlarga xiloflik qilganligi haqida ogohlantirgan. Igilnisha Amerika hukumatining bu 3 banki mas'ullarini chaqirtishi bu banklarga iqtisodiy cheklama yurgizilishining bir bishorati ekan. Ma'lum bo'lishicha, bir necha kun ichida bu cho'ng 3 bankining pay cheki shiddat bilan tushib ketgan. Bo'libmi Xitoy Savdo-sanoat bankasining pay cheki tushish nisbati eng og'ir bo'lib 5.72% ga yetgan. Amerika erkin dunyoga sorun hozirlab bergan kishilik huquq kengashini qattiq aybladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining 41-navbatlik yig'ini 24-iyun kuni Jenevada boshlandi. 24-iyundan 12-iyulgacha davom qildigan bu yig'in dal Xitoy rejimining Sharq Turkistonda yo'l qo'ygan lagerlari sababli Amerika hukumatı va har qaysi xalqaro kishilik huquq organlari xalqaro jamoatni va bo'libmi Birlashgan Millatlar Tashkilotini bu masalada bir ifoda bildirishga jiddiy chaqiriq qilayotgan paytga to'g'ri kelgan edi. Diqqat qo'zg'aydigani kishilik huquq kengashining 41-navbatlik yig'inining 2-kuni atalmish Uyg'ur Abnum rayonlik hukumatining muavin raisi Xitoy qo'rchiqi Erkin Tunyoz yig'inda dokument berishga o'rinlashtirilgan. Atalmish Uyg'ur Abnum rayonlik hukumatining muavin raisi Erkin Tunyoz o'zini tunishtirib o'tgandan keyingi tunji jumlasida atalmish Uyg'ur Abnum rayonining azaldan Xitoyning bir qismi ekanligini ta'kidladi. Arqadan u yuqorida qilgan so'zini endi Uyg'ur tilida takrorlaydiganligini bildirib, so'zining oldingi qismini Uyg'ur tilida so'zladi va keyin Xitoy tilida so'zlashni davomlashtirdi. U so'zining davomida Xitoy rejimining Sharq Turkistonda terrorlik va radikallikqa nihoyat unumli qarshi turayotganligini,
qayta tarbiyalash markazlari orqali atalmish diniy radikallik bilan yuqumlangan va oddiy jinoyatlar bilan shug'ullangan kishilarni qutqizayotganligini ilgari surib bildirdi. U yana rayondagi xalqning diniy huquqlarining to'liq kafolatga ega ekanligini ilgari surib, xalqaro kishilik huquq organlarining kuchli tanqidiga uchrayotgan lager tuzumi va boshqa bostirish siyosatlarini bo'lsa, Sharq Turkistondagi amaliyotning ehtiyoji ekanligini va buningga tashqaridagi har qanday bir davlat yoki organning baho berishga haqqi yo'qligini ifoda qildi. Halbuki Erkin Tunyazning so'zlariga kuchli raddiya Amerika hukumatidan keldi. Amerika hukumatining Jenevadagi Birlashgan Millatlar Tashkiloti va boshqa xalqaro organlarda turishliq elchiligi bayonot e'lon qilib, Erkin Tunyazga so'z qilish fursati bergan Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashini qattiq tanqidladi. Bayonotda munolar deyildi. 25-iyun kuni atalmish Şinjan Uyg'ur Abnum rayonining muavin raisi Erkin Tunyaz kishilik huquq kengashida so'z qilib, o'z hukumatining rayondagi bostirishlarini aqladi. Uning bu bayonlariga jumladan kishilik huquqning eng ig'ir dafsanda qilg'uchining vakiliga o'z tashviqotini qildigan so'rin hozirlab berganlik kishilik huquq kengashi uchun bir nomusdir. Bayonotda yana munolar bayon qilindi. Amerika hukumati Xitoy rejimining Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz va boshqa musulmon millatlarga yurgizayotgan qattiq besim siyosatiga qattiq diqqat qilmoqda. Rayonda 1 milliondan ortiq musulmon majburiy tutqun qilinib lagerlarga qamaldi. Ular qiyin qistoqqa elinmoqda, zolimlarcha inson qalbidan chiqqan inson g'ururini yer bilan yakson qildigan muomalaga uchirmoqda. Ular yuqori fan texnikalik nazoratga uchirmoqda. Ularning milliy va diniy kimligini ifoda qilishi cheklanmoqda. Biz Xitoy rejimini majburiy tutqun qilinganlarni darhol qo'yib o'tishga, ularning kishilik huquqi va eng asosiy erkinliklariga hurmat qilishga chaqiramiz. Atalmish Şinjanning muavin raisining kishilik huquq kengashini Xitoyning besim siyosatlarini oqlaydigan so'ringa aylantirishi qabul qilg'usiz bir ahvol. Kishilik huquq kengashi agar o'zining qonuniyligi va obro'yini muhim deb qaraydi ekan, u holda kishilik huquqni dafsanda qilayotgan hukumatlarni va ularning vakillarini o'z qilmishlari uchun jazoga tortishi kerak edi. Dünya Uyg'ur qurultiyi raisi Dulqin Aysa apandi bo'lsa, Xitoy rejimining Erkin Tunyazni so'zlatish orqali ko'zlagan maqsadga yetolmaganligini eskartdi. Uning bayon qilishicha, Erkin Tunyazning yig'in zaliga birmuncha Xitoylarning qo'rshovida akirilishi va so'zi tuga-tugamay yig'in maydonidan elib chiqib ketilishi aksicha diqqat qo'zg'agan. Joseph Basko Qizil Xitoyning bosh ko'tarishi ofatdan boshqa narsa bo'lgan emas dedi. Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi qarmog'idagi Xitoy bo'limining sobiq direktori Joseph Baskoning 24-iyun kuni e'lon qilingan bu vaqtdagi maqolasida mushu masalalar nuqtaliq muhokama qilindi. Abdurning qarashicha 20 davlat boshliqlari yig'iniga xalqarodagi boshqa rahbarlarga o'xshash kostyum burulka kiyib, galstuk taqagan holda qatnashishi mumkin bo'lgan Shi Jinpingning ta'qib turqi Xitoy Kompartiyasi boshlab ketayotgan bu davlatning tüplük mohiyati haqida kishilarga xato uchur berib qo'yishi ehtimolga yaqin ekan. Chunki hozir mavzudun davridagi qismatlar kishilarning yodidan xilili ko'tarilib qolgan deyishga bo'ldi ekan. Halbuki 1970-yillarda, ya'ni Amerika-Xitoy munosabati o'rnatilishining oldi kaynida shu vaqtdagi Amerika prezidenti Richard Nixon Qizil Xitoy deb tonilayotgan bu mamlakatning asosli masalalarini nihoyatda to'g'ri ko'rib yetgan. U ayni vaqtda bu xapigan kommunist davlatning dunyoga kelishi uning qo'shinlari uchun bir zo'r tahdid deb ko'rsatgan hamda g'arb dunyosini bu vaqtda jiddiy ogohlantirgan. Xuddi Nixon ko'rsatib o'tgandek, bu davlat qurilib biror yil o'tmayla Shimoliy Koreyaning Janubiy Koreyaga tajovuz qilishiga yaqindan hamdamda bo'lgan. Abdur mushu ahvol to'g'risida to'xtalib, Koreya urushi mazgilida Xitoy davlati Tibet va Sharq Turkistonni ishg'ol qilib, bu joylarda madaniyat qirg'inchiligini boshlayotdi deydi. Abdurning yozishicha, Xitoyning bu jihatlardagi intilishlari uning butun dunyoga yayilgan jahongirlarni va ularning qo'rchoqlarini yo'qotish haqidagi chaqiriqlardimi aks etadigan. Ayni vaqtda Richard Nixon Xitoyni o'zgartirishni qat'iy tashabbus qilgan hamda Xitoyning Osiyo qit'asidagi ittifoqdoshlariga o'z ta'sirini kengaytirishining to'limi zo'r bir xatardan bishorat ekanligini ta'kidlab, bu hal davom qilaversa 3-dunyo urushi kelib chiqishi mumkin deb ko'rsatgan. U yana Xitoy davlatini e'tirof qilishga oldirmaslik, Xitoyni Birlashgan Millatlar Tashkilotiga elib kirmaslik va boshqa savdo imtiyozlarini bermaslik deganlarni o'ttirg'a qo'ygan. Ammo oxirida yanalar Richard Nixon va Henry Kissinger Tayvan bo'g'izidagi Amerika flotini chekindirib ketgan. Shuningdek keyingi tarixga nazar solganda Nixondan buyongi barliq Amerika rahbarlari asosiy jihatdan Nixonning ogohlantirishlarining aksicha ish tutib kelgan. Buning bilan mavzudun davridagi baloyi ofatlik yillar oxirlashgandan keyin 1989-yildagi Tiananmen qirg'inchiligi, siyosiy o'qituvchilarning qamoqqa ilinishi,
Məcburi hamili tushirish va ichki a'zo savdosi, Xitoy bo'lmagan millatlarni millionlab lagerga qamash deganlar orqama-orqadan o'tirg'a chiqqan. Abdur maqolasining oxirida Shi Jinpingning hozir barliq chumпардisini to'liq yulib tashlaganligini alohida eskartgan holda, amdiki Amerika-Xitoy munosabatida qanday yo'l tutish kerakligi haqidagi hukmni o'qirmanlarning o'ziga qoldirdi. Shuning bilan birga yana bir qatim bosh ko'tarayotgan Qizil Xitoy davlatining hozir o'z qaddini ruslamoqchi bo'layotganligini alohida ta'kidlaydi. Yevropa O'rta Osiyo jamiyati Sharq Turkistondagi lagerlar haqida bayonot e'lon qildi. Sharq Turkistondagi siyosiy bostirish haqida xalqaro kuchli jamoat fikri bo'layotganda, Yevropa O'rta Osiyo tadqiqot jamiyati 2019-yilda o'tkazilgan yig'in harfisida lagerlar masalasini ayblab bayonot e'lon qildi. Bayonotda hozirgacha ma'lum bo'lgan mahbuslar ismlikidagi 435 Uyg'ur ziyolisining lagerga qamalganligi, bu kishilarning har qaysi oliy bilim yurtlarida o'qituvchi bo'lib ishlayotgan kishilar ekanligi, Mutallib Nurmuhammad qatorliq oliy ma'lumotli kishilardan oz degandami 9 kishining mushundaq lagerda jon uzganligi alohida ta'kidlandi. Bayonot yana Uyg'urlarning eng aqalliy haqlaridan o'z tilida so'zlash, diniy bilim olish, chet ellarga sayohat yoki o'qishga berish deganlarning butunlay man'iy qilinishi qattiq ayiblangan va oxirida Xitoy rejimini bu xil qonunsiz qilmishlarni shartsiz to'xtatishga chaqiriq qilingan. Ma'lum bo'lishicha, Yevropa O'rta Osiyo jamiyatining 2 yilda bir o'tkaziladigan yig'ini 27-iyundan 29-iyungacha ochilgan bo'lib, Uyg'urlar masalasi bu qatimqi yig'inda alohida muhim temalar qatoridan o'rin olgan. Bu bayonot e'lon qilingandan keyin Joannes Simis qatorliq ko'plagan olimlar buni qizg'in olqishlagan. Xitoyning qaramay neftlikida qazish sur'atini teziltishi diqqat qo'zg'adi. Xitoy sanoatining eng chong energiya bazasi bo'lgan Sharq Turkistondagi neft va tabiiy gaz boyliqlarining qazilishida yaqindan buyon tez qazish texnikasining ko'plab qo'llanilishi diqqat qo'zg'amoqda. Xitoy rejimi boshqarishidagi Xinhua agentligining 25-iyundagi xabarda aytilishicha, Jungar o'ymonliqidagi qaramay tabiiy gaz rayoni va uningga qo'shni bir qism gaz qazish rayonlarida Xitoy doiralari tabiiy gaz quduqlariga uriladigan besimni oshirish va chunqur yer ostida gazni tez sur'atda sovutish orqali tabiiy gaz qazish sur'atini biroqli necha hassa oshirgan. Ma'lum bo'lishicha, bu xil yangi texnikalar qo'llanilgandan keyin qaramay tabiiy gaz rayonidagi gaz mahsulotlarining qazilish sur'ati va miqdori biroqli oshgan. Buningga mos holda Xitoy shirkatlarining oladigan foydasi 2019-yilining oxiriga borganda 220 million so'm oshadiganligi taxmin qilinmoqda ekan. Halbuki Sharq Turkistondagi neft, tabiiy gaz qatorliq bu boyliqlarning yerlik xalq bo'lgan Uyg'urlarga hech qanday iqtisodiy manfaat elib kelmayotganligi ma'lum. Shuningdek, Uyg'urlarning namratlik masalasi uzundan buyon Xitoy rejimining aloqador axborotlarida izchil ta'kidlanib kelmoqda. Uyg'ur lo'nqisini talashish basketbol musobaqasi boshlandi. 25-iyun Uyg'ur lo'nqisini talashish basketbol musobaqasi Istanbulda boshlandi. Musobaqani Sharq Turkiston tantarbiya va taraqqiyot jamiyati o'rinlashtirdi. Jamiyat raisi Tahir Ko'kbayroq echilish so'zi qildi. Echilish marosimiga Sharq Turkiston yangi nasil harakati raisi Dr. Abdusalom Taklamakan, Sutuq Bug'roxon ilm va madaniyat vaqfi o'quvchilar mas'uli Umar Qarajim ishtirok qilib, tantarbiyaning tan sog'lomlikdagi rolini ta'kidlash bilan birga do'stlikni va qarindoshlikni kuchaytirish roli borligini bildirdi. Musobaqada Xaqoniya komandasi 26 ga qarshi 85 natija bilan Izbasar komandasini yengdi. Taklamakan komandasi 35 ga qarshi 43 natija bilan Kastamonu komandasini yengdi. Kasani komandasi 32 ga qarshi 76 natija bilan Ko'kböri komandasini yengdi. Yevropa ittifoqi bilan Vyetnamning 54 milliard yevroluk savdo kelishimiga tayyorlanishi Xitoyni bearam qildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Yevropa kengashining Yevropa ittifoqi va Vyetnam o'rtasida erkin savdo kelishimi orqali selinmalarni qo'g'dash va ishga oshirish kelishimi imzolanishiga tasdiq solganligi e'lon qilindi. Bu tasdiqqa binoan mazkur kelishimlar oldimizdagi 30-iyunda Vyetnamning poytaxti Hanoyda imzolandi. Yevropa ittifoqi bilan Vyetnam o'rtasidagi savdo va mablag' silish kelishimiga aloqador muzokaralar 2012-yili boshlangan bo'lib, 2015-yili tamomlangan edi. Bu erkin savdo kelishimi doirasida ikki taraf tamojnalari 99% mahsulotdan turlariga ko'ra 10 yilgacha tamojni beja olmaydi. Yevropa ittifoqi bilan taxminan 95 million nüfusga ega Vyetnam o'rtasida yiliga 50 milliard yevroluk mal va 4 milliard yevroluk xizmat tijorati ishga oshirildi.
Vyetnam Yevropa İttifaqı davlatlariga uchur aloqa uskunlari, kiyim-kechak, yemak-ichmak mahsulotlarini eksport qiladi. Yevropa İttifaqı Vyetnamga zavod, mashina, qatnash, ximiya va yezi egiligi mahsulotlarini eksport qiladi. Xitoy savdo urushi jangida qansirayotgan va Xitoydagi nurg'un shirkatlar orqa-orqadan ko'chishga boshlagan bir paytda bu kelishim Xitoyni qattiq bearam qildi. Chunki Xitoydagi ba'zi chet el shirkatlari allaburun Xitoydagi ishlab chiqarish o'rinlarini Vyetnamga yo'tkab bo'lgan. Hürmetli televizyon görüşler, şuna qilib bugungi xabarlarimiz mushu yerda oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishgacha sizlarni Janobi Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.